Arkadaşlar, bu safar yana YouTube. Sonra bu safar qanaqadir gelikmi o'yin topib oldim. Короче, o'shanda o'ynaymiz. Endi bugungi o'yinimizni ko'rib chiqamiz. Bu o'yin qanday ekan? Kommentariyalarga ko'proq esdan chiqib qolmasin. Sizlar bilan bu o'yinda har xil kim bo'lsa qilamiz. Men odam bilan Lamborghini mashinasi uyim bor. Oldin ham o'ynaganman, faqat bu meni, короче, oldin o'ynaganmanda, endi mana shu oldin o'ynagan videomni YouTube'ga qo'yapman. Mana bu uyni narxi 200 qanchadir ming turadi. Judayam qimmat uy. Mana shu o'yinda sizlarga maslahat buni taklif qilaman. Buning nomi просто kerak deb olsangiz chiqadi, gelik deb olsa chiqadi. Yozib ketaveradi. Bir uylar dahshat qimmat. Zo'rg'a zo'rg'a olganman. Nima o'zlari tushunchalik qiyin. Meni Lamborghini'm bor ekan, xayriyat. Bemalol haydaymiz mashinalar. Qo'shiqchalarni qo'yib olamiz. O'chirib qo'yamiz. Uch. O'yinda olmoqchi bo'lganlar tekin. Просто, короче, gelik deb bossangiz o'zi chiqib keladi o'yin, gelik. O'yinning nomini videoda oxirida ko'rsatib o'taman. Bu o'yinda haqiqiy o'yinchilar bilan o'ynasa ham bo'ladi. Haqiqiy o'yinchilar bilan ham. Hozir sizlarga haqiqiy o'yinchilar bilan o'ynab ko'rsataman. Mana haqiqiy o'yinchilar. Biz haqiqiy o'yinchilar bilan o'ynaymiz. Bir oldin yurmayman. Bu o'yinda o'ynash, bu o'yin tekin. Kerak bo'lsa bitta like va obuna bosib qo'yinglar. Ko'pchilik meni qo'shilib o'ynayapti. Free Fire ham o'ynayman. Qo'shib o'ynayman deyaptilar. Likelarni bossangiz qo'shila olaman faqat. Ko'pchilik meni aldayapti. Like bosyapman deyaptilar, qo'shilyapti. Lekin like bosmagan bo'lib chiqyapti. Shuning uchun endi men o'zim hammasini tekshirib chiqaman. Shuning uchun like bilan obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Обязательно. Bossangiz yangicha videolar chiqadi. Bu videoda 50 ta like yig'sak Free Fire chiqadi. Agar 50 tadan ko'p yig'sak mana shu o'yinning ikkinchi qismi.